Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalg'un. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qanamsiz diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Mashinroy siyosiy bexatarlikni bosh o'ringa qo'yish kerakligini ta'kidladi. Xitoyning turli yig'in planlari Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikning davomlashadiganligiga ishorat qilayotgan bo'lib, Mashinroy oldingi kunlarda atalmish davlat xavfsizligi xizmatiga aloqador o'rinlarni maxsus ziyorat qilgan va bexatarlikni davomli eng muhim o'ringa qo'yish kerakligini ta'kidlagan. Xitoy tashviqot organi Tangridog' to'rining aloqador xabarida bildirilishicha, atalmish Uyg'ur Abdunum rayonlik partiya komitetining sekretari Mashinroy 9-aprel davlat xavfsizligi, moliya, iqtisodga aloqador o'rinlarni maxsus tekshirish uchun borgan. Sharq Turkistonda davomlashayotgan irqiy qirg'inchilikning bosh ijrochilaridan biri bo'lgan ilgari JX nazoratining nozirlik vazifasini o'tagan va bir necha oy burun Mashinroyning muavini bo'lib tayinlangan Ching Mingomo tekshirishga birga borgan. Mashinroy bu jarayonda Xitoy rejimining bexatarligi, tuzum bexatarligi, ideologiya bexatarligi va boshqa nuqtaliq sohalarning bexatarligini qo'g'dashga doir turli tadbirlarni nuqsonsiz amaliylashtirish kerakligini, siyosiy bexatarlikni bosh o'ringa qo'yish kerakligini, zo'r xavf-xatar paydo qilish ehtimolligi bo'lgan yushurun xavfni beholatida bayqash va bartaraf qilish kerakligini ta'kidlagan. Xitoy amaldorlari yana atalmish Uyg'ur Abdunum rayonlik partiya komiteti moliya iqtisod ishxonasini tekshirgan. Xitoy Sharq Turkistonda Uyg'urlar va boshqa turkiy xalqlarga sistemalik irqiy qirg'inchilik yurgizib, Sharq Turkistonni usti uchuq turmaga aylantirgan bo'lsa-mu, davomli holda atalmish jamiyat amonligi, davlat bexatarligini ching tutish, eng muhim o'ringa qo'yish qatorliq terror siyosatlarini ta'kidlab kelmoqda va bu orqali Sharq Turkistondagi yuqori besimliq vaziyatning davomli kuchaytirilganligiga ishorat qilmoqda. Zelenskiy eng oz deganda 155 Xitoy Rossiya uchun urushyotidi dedi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy eng oz deganda 155 Xitoyning Rossiya tarafda turib urushga qatnashayotganligini bildirdi. Zelenskiy 9-aprel muxbirlarga bayonot berib, hukumat to'plagan uchurlarga asoslanganda to'qinishga qatnashayotgan texnik ko'p Xitoylarning borligini ta'kidlagan va ism familiyasi, pasport ma'lumotlari bor 155 Xitoy fuqarosi Ukraina zaminida ukrainaliklarga qarshi urushmoqda degan. U yana Xitoy rejimining bu ishni biladiganligini ilova qilgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Lin Jian tunugun bu haqdagi savolga javob berib, Xitoy Ukraina krizisining paydo qilg'uvchisimi emas, qatnashquvchisimi emas. Biz krizisning tinch yo'l bilan hal qilinishini qat'iy qo'llaydigan va aktiv ilgari suradigan tarafmiz deb bildirgan. U yana Rossiya uchun urushga qatnashgan Xitoy askarlarining shaxsiy salohiyati bilan qatnashganligini, Xitoy rejimining izchil holda Rossiyadagi fuqarolarini qurolliq to'qinishga aralashmaslik haqida ogohlantirib kelganligini da'vo qilgan. Zelenskiyning aytishicha, mazkur Xitoy askarlari Ukrainadagi jang maydoniga avatilishdan burun Moskvada tarbiyalanib, qo'liga aloqador hujjat va ish haqi topshirildi ekan. U X hisobida 2 Xitoy askarining so'roq qilinayotganligi ko'rsatilgan bir videoni e'lon qilgan. Mazkur askarlar Xitoy tilida o'z kechirmishini va qandoq asirga tushganligini so'zlagan. Ularning biri bu mening tunji qatim vazifa o'tab jangga qatnashishim. Bundan burun miltixmi etib boqmagan degan. U yana bir rus askari bilan billa asirga elinganligini qo'shib qo'ygan. Zelenskiy X'da yozgan uchurida yana Ukraina tajovuzchilik urushi jarayonida Xitoy fuqarolarining Ukraina zaminidagi dushmanlik harakatlariga bundoq ochiq-oshkora qatnashishini urushning kengayishiga qaratilgan bir maqsadli qadam va shundaqla Moskvaning faqat urushni uzartishga muhtoj ekanligining yana bir isboti deb qaraydi degan. Bundan ilgari Zelenskiy Ukraina armiyasining Donetsk rayonida Rossiya armiyasi uchun urushga qatnashgan 2 Xitoy askarini asir olganligini, Rossiya armiyasidagi Xitoy askarlarining faqat bular emasligini e'lon qilgan edi. U yana Rossiya sepidagi Shimoliy Koreya askarlari bilan Xitoy askarlarini selishtirib, farq shuki, Shimoliy Koreyaliklar Kurskda bizga qarshi oldingi safda urushdi. Xitoylar bo'lsa Ukraina zaminida urushyotidi degan edi. Xitoy oliy maktab o'quvchilaridan askar elishni kuchaytirmoqda.
Dünya vaziyeti barğansiri ciddileşiyotgan, aniqsizlik kuchayayotgan bir mezgilda Xitoy harbiy qismlari oliy maktab o'quvchilaridan askar elish tashviqotini kuchaytirmoqda. Yaqinda Xitoy Ma'arif ministrligi uqtirish tarqitib, har qaysi joylardagi oliy maktablardan askar elish tashviqotini maktablarga kirgizish xizmatining salmoqini zo'raytirish, oliy maktab o'quvchilarining armiyaga qatnashish qizg'inligini urg'utish, oliy maktab o'quvchilari bo'libmi bu yil o'qish bitkazadigan o'quvchilarni armiyaga faol qatnashishga rag'batlantirish va yetaklash qatorliqlarni talab qilgan. Uqtirishda oliy maktab o'quvchilarining dunyoda birinchi qatorda turadigan armiya qurishdagi muhim ixtisosliklar boyligi ekanligi, oliy maktab o'quvchilaridan askar elish tashviqotini yaxshi ishlashni davlat mudofaasi va armiyani zamonaviylashtirish qurilishiga mulozimat qilishdagi ul qurilish qilish kerakligi, yosh o'quvchilarning shaxsiy g'oyasini davlat armiyani qudrat topqizishga yetaklash kerakligi da'vo qilingan. Uqtirishda yana askar elish tashviqotini maktablarga kirgizish faoliyatini qanot yaydirish, quyuq tashviqot kayfiyati yaratish kerakligi, harbiy safga kirish yeshil yo'lini ravonlashtirib, texmo ko'p yosh o'quvchi bo'libmi oliy maktabni bitkazganlarni harbiy safga qatnashishga ilhomlantirib, 8-oyning oxiridan burun shu yili o'qish bitkazadigan o'quvchilarni oldin askarlikka elish xizmatini tamomlash kerakligi ta'kidlangan. Bulardan sirt Xitoy xalq to'rining xabar qilishicha, Xitoy rejimi bu hafta Xitoy armiyasining doğru boshqarish qonunini yo'lga qo'yish chorasiga tuzatish kirgizib e'lon qilgan bo'lib, mazkur chorada doğru zapisini boshqarishni kuchaytirib, doğru bilan ta'minlashga kafolatlik qilish, armiyaning doğru setib olishni boshqarishni qiyinlashtirish qatorliqlar ta'kidlangan. Navbatda Xitoyning dengiz rayonidagi qo'shni davlatlarga, xususan Tayvanga qaratgan tahditlari va yo'lsiz qilmishlari barg'ansiri ko'paygan. Bu sababli vaziyat texmo jiddiylashgan. Shundaqla Ukrainaga qarshi Rossiya qo'shinida Xitoy askarlarining borligi oshkorlangan bir vaziyatda Xitoyning o'quvchilardan askar elishni jiddiy kuchaytirishi va dorilarni zapas saqlash tuzumini mukammallashtirishi diqqat qo'zg'amoqda. Amerika Xitoyga qo'ygan bojni 145% ga chiqardi. Xitoy Amerika mallariga 50% boj qo'shib o'ch olgandan keyin Amerika Xitoyga qaratgan tamojna bejini 125% ga chiqargan bo'lib, Aqsaray buning dastlabki qadamda qo'yilgan bojni o'z ichiga olmaydiganligini bildirdi. Xitoy Amerikaning bekitgan muddatiga pisand qilmay 9 aprel Amerika mallariga yana 50% boj qo'shib, umumiy boj miqdorini 84% ga yetkazgandan keyin Amerika prezidenti Donald Trump Xitoyga qaratilgan umumiy bojni 104% dan 125% ga o'stirgan edi va darhol kuchga ega ekanligini e'lon qilgan edi. Aqsaray bu haqda tushuncha berib, buning 2-oyda qo'yilgan bojni o'z ichiga olmaydiganligini bildirdi. Buning bilan Amerika hukumatı Xitoyga qo'ygan boj 145% ga yetdi. Xitoy Trump hukumatining bu harakatidan o'ch olish uchun 12 apreldan tortib Amerika mallaridan elinadigan bojning 84% dan 125% ga o'stirilganligini e'lon qildi va Amerika bilan oxirigacha tutishadiganligi haqida jar soldi. Savdo urushining kuchayishi dunyo iqtisodiga zo'r ta'sir ko'rsatayotgan bo'lib, pay cheki bozorida zo'r davolg'ish ko'rilmoqda. Ikkinchi qatimliq Amerika Rossiya suhbati Istanbulda boshlandi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Amerika bilan Rossiyaning diplomatik organlarining xizmatini texmo muqim holatga keltirish tirishchanliklari muzokara qilinadigan ikkinchi qatimliq suhbatning Istanbulda boshlanganligini e'lon qildi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Tami Bruce seshanba kuni bayonot e'lon qilib, vakillar o'maklarining Istanbulda bir yerga jam bo'ladiganligini hamda ikki taraf diplomatik organlarining xizmatini texmo muqim holatga keltirish tirishchanliklarining kun tartibida bo'ladiganligini, ammo siyosiy yoki bexatarlik masalalarining suhbat kun tartibida yo'qligini, Ukraina masalasining qat'iy kun tartibda emasligini aytgan edi. Amerika vakillar o'maki 10 aprel atigan Istanbuldagi Rossiya konsulxonasiga yetib kelgan bo'lib, Rossiya vakillar o'makiga Rossiyaning Amerikada turishliq bosh elchisi Aleksandr Darchiyev, Amerika vakillar o'makiga bo'lsa Amerika muavin tashqi ishlar ministri Sonata Kulter yetakchilik qilgan. Aleksandr Darchiyev yig'indan burun bayonot e'lon qilib, ba'zi masalalarda allaqachon ilgirlash bo'lganligini bildirgan. Hürmetli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizda ko'rishguncha omon bo'lg'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.